Assalomu alaykum akalar, ukalar, aziz obunachilar. Bugun 2026-yil 6-iyul. Samarqand viloyati Oqdaryo tumanida konteyner mahsulotlaridan shu navisimizni, ayvonimizni qurib bitkazdik. Shular konteyner mahsulotlarining firmalarning orasi bir o'nga ishga qo'yilgan. 4 profil ishlatilgan, tepaga pastga. Bu yerga shopillik ham qo'yildi, mana ko'rishlar mumkin. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab shu ishlarimiz yo'lga qo'yilgan. Xo'sh, mana tashqari holat. Shu obyektimizni 6 kun ish mobaynida tugatdik, 2 odam ishladik. Keladigan bo'lsa, narxi 210 minggacha bo'ldi. Tunakalari yopib berish ichida. Shu yerda 24 million 500 ming so'mga tugatib berdik. 15,5 metrga 8 metr eni. Qanaqa kimda savollar bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Bu yerga ham 40 santimetrlik xor qo'ydik. Bunga firma kelib xo'sh qotirildi. Ko'cha tarafdan ham hozir bir qator videosini ko'rsataman. Mana tashqari holatdan ko'rinishi. Qo'ldan kelgancha tekis qilishga harakat qildik. İşte bu yerga bitta figura chiqarib berdik. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Like bilan obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Bundan keyingi ishimiz Samarqand viloyati Loy shaharchasiga yetmasdan Qoraterida bo'ladi, xudo xolasa. Bu ishda o'tgan yil qilib berganmiz, o'tgan yil yozda qilingan. Xudo xolasa yaxshi. Shu ishimiz ma'qul kelganligi uchun bu tarafda ham bizga zakaz qilib, cho'tki qilib berdik. Like bilan obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Narxi sredniy 200 ming atrofida kvadrati.